Mana aka, ba Oydin opa erkakday xotinda. Norqo'zi jilama, sen bor-ku, jilama dedi. Sen jilag'angda dedi, Rayhon opang bilama dedi. Men aytdim, yo'q dedim. Bo'ldi dedim. Niye jilaysan dedi. Ol mana shu mashinada 6 oy hayda dedi. Bugun senga dedi, выходной qilib yubar dedi. Bu kayfiyat bilan tog'in dedi, ishlolmaysan tog'in dedi. Jir dedi, aylanib dedi. Mana hozir bitta Kimish degan mashinani haydab yuribman. Kallangni освежить qil, kallang cholg'isin deydi tog'in. Borku, mana shu BMWni hozir bu yerda bir haydab qo'yardi, ko'tarni qurib narqo'zi dedi. Senga bo'ladi dedi. Boshqaga dedi, sholpillab qolar, lekin senga bo'ladi dedi-da. Ef, Rayhon opa, lekin borku, odamni jiragini bir karraga tushirdingiz borku. Jer jorilmadi, kecha men jerning ostiga kirib ketmadim borku. Yana gillar sotyapman. Ey, bir marta narkozi boy deganingizda borku, mana shu BMW meniki bo'lmasa ham berib yuborardim borku. Buni qarang. Sadriddin, ko'ryapsanmi yo'q? Og'a tortishini. Va, ko'rdik bolasi. Va, ko'rdik bolasi. Narkozi kuchaydi, lekin borku. 80 ga chiqdi, 100 ga chiqdi, ko'rdingizmi? Va, o'kkarding bolasi, ko'ryapsizlarmi yo'q? O'zingni bos, narkozi, o'zingni bos. Yana qor mashinani urib olib turib, keyin Oydin opaga bir umr ishlab yurma yana tog'an. Ey, bu mashinam bor-ku, tojikistonlik bachalarning mashina ekan bor-ku. Tojikiston Bopesh deydi-ku, shu yeridan bo'ldi bor-ku. Nomeri ham 0000000, oxiri bitta 9. Ko'tanni sig'irib olayotgan nomer ekan bor-ku, nomeri ham bor-ku. BMWning shu nimasi bo'lsa, orqasida banglayotganning chakindan bo'lsa, bir maza shu bang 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 banglatayotgandan bo'lsa, odam maza qiladi bor-ku. Narkozi. Vakka Sadriddin, ko'ting kuyib o'lsin bor-ku, seni bor-ku. Narkozi kuchaydi lekin bor-ku. Vakka Teslalar puxchib qoladi uning oldida bor-ku. Tesla degich mashin bor-ku, Elon Musk. Kallasi ishlamay qoladi BMWni oldida. Vakka mashin bo'lsa mashinaga jirgan ekanman dakka shikadani zo'r mashin deb. Ash bo'lsin narkozi deydi-ku. Buning tirishini qarangda. Tojikiston Bapish degan yeridan.